sud cereyanı sudya cinayetçini cinayet sud cereyanı sudya cinayetçiye gapir yaptı. Uz hatiningizni balta bilan chopib tashaganingiz rostmi desa zaldan ovoz keldi. Iflos degan. Uz qaynonangizni ham balta bilan chopib tashaganingiz rostmi desa yana ablah degan ovoz keldi. Haligi sudya to'xtaylar debdi. Zalda baqirgan odamga qarab sizni feylingiz, jahlingiz kelib achchig'ingiz chiqqanini tushunamiz. Lekin yana bir marta baqirsangiz zaldan chiqarib yuboraman desa haligi baqirgan odam ham kechirasiz janob sudya. Men bu odamni 22 yillik qo'shnisi bo'laman. Har safa bolta so'rab chiqsam boltam yo'q deydi demish. Bitta odam pajavniyga telefon qildi. Alo, pajavniymi desa pajavniy. Mani eshigimni tagida 5 tup anorim bor. Desa, kechirasiz siz boshqa joyga tushdingiz chamasi deb o'chirib qo'yishibdi. Yana boshqatdan telefon qilib, pajavniymi ham pajavniy. Mani eshigimni tagida 5 tup anorim bor. Har yil yaxshi meva qilishadi desa, yana boshqa joyga tushdingiz chamasi deb o'chirib qo'yishibdi. 3-chi marta telefon qilib, pajavniymi ham pajavniy. Mani eshigimni tagida 5 tup anorim bo'lsa, boshqa joy degan ekan to'xtatibdi. Gapimni bo'lmay oxirigacha eshitibdi. Mani eshigimni tagida 5 tup anorim bor. 10 kilodan meva soladi har yil, men olib borib sotaman uni. Qo'shnimniki yonib ketyapti. Mabodo kesanglar, anorimni bosmanglar demish. Bir yigit gazeldan tusha turib, yo'lkirom yo'q debdi. Shu payt shofyor bir tepib tushirib yuboribdi. Haligi yigit qaytib kelib, shofyor aka, yana bitta teping desa, ham mayli deb yana bitta tepgan ekan, tushib ketib, qaytib kelib, eshikni ochib, kallasini tiqib, gazelni ichida o'tirganlarga qarab, guli sanga ham to'ladim demish. Yangi yil kechasi bir ayolni 3-4 5-10 yildan beri ko'rishmagan dugonalari mehmon bo'lib kelib qopdi-da, maza qilib gaplashib o'tirishgan ekanda. Shu payt qayerdandir bir haligi erka bo'lgan va juda ham sho'x bo'lgan bir nevarasi kirib kelibdi endi. Eshikni ochib, na salom, na alik, shuna kelib o'tiribdi-da, dasturxondan haligi noz ne'matlardan, shirinliklardan olib yeyishni boshlabdi. Bir qarasa ham olyapti, ikki qarasa ham olyapti. Haligi chetidagi pishiriqlari qolib, o'rtasidagi olmadan olyapti, uzumdan olyapti. Xijolat bo'lib sekin nabirasini turtib, "Bolam" debdi, "Men senga shunaqa tarbiya berganmidim? A bu o'rtasidagi bu olmadan olib yeb qo'yapsan, uzumdan olib yeb qo'yapsan, yana qo'l cho'zib uyalmay, tiling yo'qmi sanda?" desa, haligi bola hamma ishlatadigan baland ovozda, "Tilim bor-u, dasturxonning o'rtasiga yetmayapti" dedirmish. Bir kishi uyiga mas bo'lib kelib, xotinini uyg'otib, "Xotin, mo'jiza yuz berdi, mo'jiza" desa, xotini ham, "Nima bo'ldi yana?" desa, "Hojatxonani eshigini ochuvdim, chirog'i avtomatikski yondi" desa, "Padaringizga la'nat, yana xaladelningni iflos qildingizmi" demish. Yangi yil kuni 3 ulfat roza ham mazza qilib ichib, poyezd yo'li ustida ketishadiganmish. Birinchisi, "Bu zinapoya juda ham uzun ekanmi?" desa, ikkinchisi, "Ana ushlaydigan dastagi ham juda ham mayda ekanmi?" desa, uchinchisi, "Bundoq qarasa poyezd kelayotganmish. Ana lift kelyapti" demish. Bu odam 02 telefon qilibdi. "Alo, assalomu alaykum" desa, u yoqdan militsiya xodimlari, "Va alaykum assalom" desa, "Bir xizmat bor edi sizga." "Ha, nima xizmat?" desa, "Mabodo nomeringizni sotmaysizmi?" demish. Bir yangi uylangan yigit xotini bilan, yangi kelin bilan bozorga tushibdi-da, shu bir o'zimni ko'rsatib qo'yay deb, shu ko'ringan odam bilan so'rasharmish. 5 begona o'tib ketsa ham, "Aka, qalaysiz" deb qo'l ko'tarib qo'ysa, u ham hayron, biror tanishimdir dedi, u ham qo'l ko'tarib qo'yarmish. Hofizni ko'rib qolsa ham, "Hofiz aka" deb so'rasharmish. Doktorni ko'rib qolsa ham, "Doktor aka" deb so'rasharmish. Ular ham hayron, "Hay, biror tanishdir" deb, ular ham bir iliq aligi olib o'tib ketarmish salomiga. Bozorni bir chetiga borgandan keyin xotiniga qarab, "Ko'rdingmi xotin, sani eringni bu territoriyada luboy it tanaydi" desa, haligi kelin ham gapga ustagan, "O'zingizni ham avcharkadan farqingiz yo'q" dedirmish.
bitta bolacha onasiga savol beryapti. Ona, "Men qayerdan paydo bo'lganman?" desa, "Seni laylak tashab ketgan." "Ukam qayerdan paydo bo'lgansa, ukangni qorbobo olib kelib bergan" desa, "Meni laylak tashab ketgan bo'lsa, ukamni qorbobo olib kelib bergan bo'lsa, dadamni nima boqib yuribmiz?" demiş. Bir kişi uykusunda Zuhra, Zuhra dese hatun turgazı, "Kim Zuhra? Hazır etesin bana kimliğini Zuhra'nı. Kim Zuhra?" dese, "Ey hatun etsem uşan mıysan? Şu küçü tüşümde ben Tahir'ı sen Zuhra'mış sandırmış." Yangi yilingiz muborak bo'lsin.